Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Suhbatimiz davom ettiramiz. Men bergan edim, e'lon bergan edim, ya'ni bu chiqishimda ko'proq til bo'yicha, aynan rus tili, yuzik, yozuq va pul, dengi, tsar va hokazolarni etimologiyasini keltirishimni qo'ygan edim. Buni olni albatta men oxirgi paytlarda ta'kidlaganimdek, masofaviy ta'lim haqida ozgina gapirishga to'g'ri keladi, chunki buni ahamiyati birinchidan juda ham chuqur. Bugungi kunni talabi. Sababi biz men o'sha yerda keltirib o'tdim, demak, eksport juda ham muhim, valyuta kirib kelishiga iqtisod, makroiqtisodiyotga nima asosiy ta'sir qilgan sizlar? Ishsizlik, byudjet tanqisligi, iqtisodiy o'sish, inflyatsiya va hokazo. Bularga albatta qaysi davlat o'zini eksportning potensiali yuqori bo'lsa, bu bunaqa problemalar bo'lmaydi. Lekin afsuski bizda bu problema muammo juda ham uzoqdan kelyapti va hal bo'lgani yo'q. Men geografik muammolar haqida to'xtalib o'tdim, ya'ni arzon suv yo'llariga, dengiz suv yo'llariga chiqish, ya'ni transportirovka masalasi haqida gapirdim. Endi bu minuslari. Shuning uchun ham men yozdimki, agar nima bo'ladigan bo'lsa, bizda eksport, xizmat eksporti va ishchi kuchini eksport qilish bu bizga vegnroq, ya'ni qulayroq mahsulotlar eksportidan. Kimdir yozibdi, mahsulot eksporti muhim. Albatta muhim, lekin bu men aytgan narsa mahsulot eksportini cheklamaydi, kamaytirmaydi. Uni strukturasini yaxshilaydi, ya'ni agar mahsulot eksportida siz xomashyo, masalan, paxtani olayotgan bo'lsak, paxtaga nisbatan paxtani olib kelayotgan bizga tushumlarga nisbatan xizmat eksport, ya'ni gastrobaytriyadlardan kelayotgan tushumlar bir necha marta kattaligini menimcha iqtisodchi bo'lmagan odamlar ham yaxshi biladi. Bilasizlar, paxta bilan ham qancha odam mashg'ul. Lekin shu paxtani xomashyo holatda sotsak, bilasizlar, bir narxga sotiladi. Unga agar ishlov berib, ipak qilib, ip qilib, yigirib, yana boshqa narx, agar undan material qilib, yana boshqa narx, undan tayyor mahsulot qilib, oxir kiyadigan mahsulot qilib ishlab chiqaradigan bo'lsak, bu albatta yana ham qo'shimcha qiymat olib keladi. Lekin bunga rasxodlar ketadi. Elektr energiyasi mahsulotni o'sha qayta ishlash uchun ancha muncha sarf xarajatlar ketadi. Lekin men aytayotgan narsa, birinchidan eksportni strukturasida bu juda ham katta joy egallaydi, ishchi kuchi. Demak, biz paxtani biz gapiramiz, o'shani qayta ishlaylik, tekstilni kombinatlarda olib kelaylik, valyutaga olib kelib quraylik, Koreyadan, boshqa joydan, Pokistondan yangi texnologiyalar olib kelaylik va uni mayli mablag' sarflasak ham uni chiqarib olamiz bir kuni qarzlarimiz, chunki biz qimmatga sotamiz tayyor mahsulotni degan nimada mantiq asosida qilinadi. Endi shu mantiqni undan ham ko'ra muhimroq bo'lgan ishchi kuchiga qaradaylik. Chunki ishchi kuchini doliyasi, ya'ni hajmi uni keltirayotgan daromadi paxtaga nisbatan ham ancha bir necha barobar ko'p. Nima uchun bu haqda o'ylamaymiz? O'ylashimiz kerak. Demak, uni strukturasini yaxshilaylik. Xuddi tayyor mahsulotga o'xshab, tayyor kadrga aylantiraylik. Xuddi paxta qanaqa arzon bo'lsa, xomashyo sifatida. Tayyor mahsulot qancha qimmat bo'lsa, xizmat eksporti ham shunaqa. Oddiy o'sha ko'cha supurish yoki gastrobaytirlik xuddi xomashyo paxtaga solishtiriladigan bo'lsangiz, u malakali diplomli kadr xuddi tayyor mahsulot paxtadan tayyorlangan tarzda. Farqi nimada? Bunga juda ham katta pul sarflaysiz. O'sha Koreyadan stanoklar sotib olasiz, bu jalb qilasiz, qarz olasiz. Bunga men aytgan, agar nimani taklifni qabul qilsalaring, ya'ni hech qanaqa bir tiyin nima sarf xarajat bo'lmaydi. Umuman sarf xarajat bo'lmaydi. Bu sarf xarajatsiz biz o'sha eksport strukturasini yaxshilaymiz, ya'ni uni mablag' sarflamagan holatda xuddi paxtadan tayyor mahsulot qilib qimmatga sotgandek ishchi kuchini
Qimmatga sotamiz. Arziydimi? Albatta arziydi. Nima uchun? Paxtaga nisbatan bir necha barobar hozir ham ko'p. Misol uchun-da, balkim 4 barobar, 5 barobar, 10 barobar men aniq qiymatlar bilmayman, lekin aniq bilamanki, u paxtaga kelayotgan daromadga nisbatan gastrobayterlardan kelayotgan daromad ko'proq. Tushunyapsizmi? Endi qarang. O'ta vigidniy holatda men aytgan taklif. Birinchidan paxtani qayta ishlash uchun stanoklar sotib olish kerak, yangi texnologiyalar bor. Men aytgan taklif bo'yicha, ya'ni onlayn obrazovaniyaga ruxsat berib, tashkil qilish emas, tashkil qilishga men o'zim, men do'stlarim bor. Ular bilan bir pasda buni hal qilamiz. Faqat bizga xalaqit bermasdan bizga nima bo'lish kerakki, asos bo'lish kerakki, yo'q, sizlarning nimalaring, diplomlaring, sizlar agar onlayn universitet tashkil qilsalaring va bu narsani biz diplomini biz o'zimizni davlat diplomi sifatida yoki boshqa o'quv yurtlarining diplomi sifatida nostrifikatsiya bo'lishga, sertifikatsiya, ya'ni litsenziyalashga biz kafil bo'lamiz desa, bu shuni o'zi yetadi menga masalanda. Tushunyapsizmi? Biz ka ko'ngilli sifatida bundan biror mablag' yo'q foyda ishlashmas. Albatta bu haqda o'ylab ko'rish kerak. Hech kim sizni bizni to'sqinlik qila olmaydi. Masalan, mahsulotni juda ham arzonga sotsangiz, misol uchun eksport qilib, demping degan narsa bor. Boshqa konkurentlarni yo'qotish uchun, masalan, ikkita davlatda shakar zavodi bo'lsa, bitta davlat ataylab arzon sotadi, keyin narigi davlat ishlab chiqarmaydi, chunki arzonga sotib olgan hamma unikini sotib oladi. Keyin bu o'lgandan keyin yana qimmatlashtirib qo'yadi. Buni chunki o'sha qayta yana ishlab chiqarish tikla olmaydi. O'shaning uchun bu dempingga nisbatan choralar bor yoki najmlar bo'lishi mumkin. Lekin obrazovaniya haqida hali bunaqa qonunni bilmaganman. Yo'q. Tushunarlimi? Endi qarang, yana bitta narsa bor. Men bitta narsani ochiq aytishim mumkin. Hozir O'zbekiston Respublikasida men shu ta'lim sohasida ishlagan mutaxassis sifatida aytamanki, kontraktda o'qiyotganlarni ko'pchilik, aksariyat qismi mablag'ini diplomni sotib olishga sarflaydi. Diplom sotib olishga. Albatta bunga hozir odamlar xayolan protest bildiradi. Qanaqasiki o'qiydi-ku. Bu o'qitish ham xizmat. Siz mahsulot bermaysiz, bozorga borib olma olsangiz yoki bir narsa olsangiz, u mahsulot sotib olasiz. Agar sartaroshxonaga borsangiz, sochingizni oldirsangiz, siz hech narsa sotib olmaysiz, xizmat sotib olasiz. Endi sartarosh sizni sochingizni olganda sizda o'zgartirish qiladi va u qilgan o'zgartirishini o'sha olgan puliga yarasha albatta. O'sha klientni xohishga talabiga binoan kelib chiqqan talab standartlarga binoan o'sha paytda qanaqa moda nima u ham o'shanga mos keladi hamma. O'sha talabni qo'yadi, o'sha xizmatni so'raydi sizdan, mablag'ini to'laydi, siz o'sha xizmatni qilasiz. Va uni ko'rasiz natijasi. O'zgartirishni qilasiz siz. Hech qanaqa muammo yo'q bu yerda. Endi ta'limdagi o'ziga xosligi shundan iboratki, masalan men o'qituvchiman yoki institutman. Menda xizmat sotib olyapti, kontrakt o'qigani kelganlar, demak xizmat sotib olyapti. A xizmatning natijasi nima bo'lishi kerak? Masalan, sartaroshda soch oldirish xizmatining natijasi soch kaltaygan, chiroyli bo'lgan. Shakl o'zgarishi. A institutda o'qigan, kontrakt to'lagan, pul to'lagan odamni talabi, ya'ni xizmat nima, qaysi xizmatga to'layapti? Unda shakl o'zgarishga emas, ma'noni o'zgarishiga, ya'ni bilim olishiga. Ya'ni bilim uchun to'layapti aslida. Ya'ni 4 yil o'qiydimi, bakalavr yoki magistr tug'voq. Demak, u bilimni sotib olyapti. Endi qarang, institut shuni bilimini o'lchay oladimi? Mana sartarosh bunday oynaga qaraydi, o'zini ko'rsatadi. Qalay, hammasi yaxshimi? Kelishdikmi? Aytganing qildimmi? Rahmat, rozi. Endi biz bila olamizmi o'sha necha minglab kontraktda o'qiyotganlar, o'shalar standart bo'yicha yoki bo'lmasa bugungi kun o'sha sochingizdagi bir tomonini ozgina olib qo'ysa, bo'ldi, aka shu bitta qismini olib qo'ydi, menga yetadi. Soch oldi degan gap bo'lsa bo'ldi. Menga sertifikat bo'ldi, menga yozib bering. Sochi olindi degan qog'oz yozib bersang bo'ldi, deb atmetka qilib qo'ying, deb turib chiqib ketmaysiz. Mana bu yerga kel, mana bu yerni qol. Yo'q deysiz, standart bo'yicha, как положено, talab bo'yicha mana bu yerga kalta, mana bu yerda hamma kuladi bo'lmasam deysiz. Lekin bilimsiz odamni hech kim ko'rmaydi. A bitirayotganlar faqat diplomni oladi. Xuddi haligi siz sochini chala olsa ham
Koy birinci yılda saç aldım. Bu düşün yoksa yani. Demek siz diplom için pul tölemiyiz aslında. Aslında bilim için pul tölesiz. Ve halen ki hemen okuyanlar özleri yaxşı bilen. Mesela grupta da 30'da 20'de 25'de okuyan olsa, mesela fizik de okuyan olsa, neşte fizik mutakasız. Medisina olsa neşte medisina. İktisada hemen özünün kursdaşlarını bilen, hani akılıp okuştu bitirgenini bilen, hani akılıp tüketgenini bilen. Yani bu şuna kalat ki, uşa sartaraş kigen standartı kılal mıydı? Ha diplom, uşa sertifikat ya da diplom, uşa üçün okuydu köpçülük. Yani diplom satılardı, bilim satılmıyordu. Çünkü bilim de standartın eğer men, men işançın kamil, eğer uşa bitirgen, mesela Amerika'da başka Avrupa memleketler miydik mi? Diplomayız bu seyem, kasahanada işki kreşçü, gası dağsızın license. Topşırız. Devlet lisenziyasının egzaminini topşırız. Mektepte okutuşuğa borsanız da devlet lisenziyası uşa mutakaslı gibi uçuşu topşırız. O kaysa o private yani Susi'de oku gelsin, devlette üniversite oku gelsin, nömer bir gavurda oku gelmesi yok gibi yani açılgenin oku. Farkı yok. Siz license'ke topşırız. Lekin license'ke topşırız edigen nimalar hammasimas. Mesela uşa röhatdan ötülüş kere. Bizde ham xuddi shunaqa bo'lish kerak standart. Agar dunyo standartiga yarasha, o'sha paxtani dunyo standartiga sotiladigan, qimmatga sotiladigan mahsul ishlab chiqarish uchun yangi texnologiyani olib kelganingizda pulga sotib oling. Pulga sotib olmasdan ham yangi standartlarga kelish mumkin. Yangi standartlar faqat onlayn orqali bizda o'tadi. Chunki bizning o'qituvchilarimiz qayta tayyorlanishga tayyor emas. Unga juda ham katta mablag' kerak. Mana prezident Amerika kelganda bizga mutaxassislik kerak. Bular juda ham katta oylik ishlaydi. Yiliga 200 ming bunaqa pulni O'zbekiston to'la olmaydi mutaxassisga. Va holanki bizning mutaxassislar shunaqa kuchli mutaxassislar bor, lekin ular ko'tarilmaydi. Nima uchun? Bizda inson faktori juda ham kuchli. Ya'ni tanish bilishchilik, sizning bilimingiz hali sochingizni ko'rmaganda bilimingizni ko'rmaydi. U masalan tarixni misol keltirdim. 100 minglab odamlarning o'lgani yashirilsa Prezident aytsa shuncha o'lgan ekan desa bironta tarixchi gapirmayapti. To'g'ri O'zbekiston mustaqil desa hech kim hamma og'zini ochib turgandek. Chunki bular qotib qolgan nima desa shuni gapirishga. Mustaqil fikrga ega emas, tushunyapsizmi? Agar onlaynga o'tilsa, polis onlaynga, u yerda hech qanaqa odam faktori bo'lmaydi. Siz testlarni topshirmasangiz birov yordam bera olmaydi. Tog'ingizdan, ammangizdan vazirlikda, ta'lim vazirligidagi odam ham yordam bera olmaydi. Intellektual iskustveni intellekt yani sun'i intellekt bu narsani hal qiladi. Bu juda ham yaxshi. Hozir siz maqtana olmaysiz. Hamma nima uchun maqtanadi meni BMW'm bor yoki luxury bunaqa mashinam bor, bunaqa saroyim bor. Chunki hech kim bilimi bilan maqtana olmaydi-da. O'zi aslida mana graf degan so'zni men keltirdim. O'sha eng nimalar grafika yozuv, ya'ni yozuvni o'qiy oladiganlar, savodlilar. O'shlardanmi? O'shlarga hukumat nimalar o'shlarga nimani territoriyalar bo'lib bergan chunki o'shlar aqlli foydalanadi resurslardan tushunyapsizmi? Demak, onlaynga o'tish juda ham ko'p tomonlama samara berar ekan. Ham o'sha bizning eng obyomli eksport strukturasi eng obyomli hisoblangan ishchi kuchi eksportini tayyor mahsulot sifatiga olib kelar ekan. Ya'ni masalan hozir 5 milliard mo'jt qog'ozda u ofitsialni ro'yxatdan o'tganlar 5 milliard, 6 milliard, 3 milliard bo'lsa, aslida 3-4 bor ko'p chunki u odamlar bir-biridan berib yuboradi, o'z cho'ntagida olib keladi, u registratsiya qilinmaydi. O'sha narsa 5-10 barobar oshib ketishi mumkin. Tushunyapsizmi? Va holanki men aytmayman faqatgina universitetni bitirgan, universitetni bitirganlar yo'q. Xuddi masalan Amerika, Kanadaga o'xshab men Kanada'ya borganimda o'sha 2000-yil yılda men hayron bo'lganim, pensionerlar o'qishga kelardi, pul to'lab. Men hayron bo'lardim. Nimaga deb savol berganman desam, chunki biz orqada qolmasligimiz kerak deydi. Ularda hayot, turmush tarzi, ular maqtanadi. Nima malaka egallagan? Qanaqa obrazovani olgan? Hatto qarisi ham o'sha armon bo'lgan, yoshligida armoni bordi, masalan, o'qimoqchi bo'lgan. Keyin biznes, pul oila bo'lib turib o'qiy olmagandir. Hammasini tagidan moshni, hammasi yetarli. Pensiyaga chiqib turib o'qishga kelyapti. Qiziq, biz ishlab o'qiymiz chunki ishlash uchun deymizda, ya'ni ko'proq pul olishimiz. Qanaqasiga u pensiyaga chiqqan bo'lsa, nimaga endi o'qiydi? Ko'rdingizmi? Mentalitet boshqacha.
Bizde hep şunaka mentalite, adamlar maktanması gerek. Sarayım var. Sarayda bu sen bitti hanasında yaşayacaksınız. Maşinem var bunca. Maşina bu seyizde muşu hemen borgan joyga varas. Uşu tezlikte varas. Uza öte kulgili ve maskaramız Amerika'da men yaşamın kurama. Adamlar maşinasını uru bamol, çizi bamol ve birbirine gapirmeydiyem, bakirmeydiyem. Yap yenge maşinlar almastırımdan olur. Çünkü bir yerde başka şey. Şimdi iktisadiyat. Şimdi bunu tarih cüdem uzak. Ne için garp boyup gitti, ne için şark boyamadı. Kıskası şu narsaga hemen reaksiyasını men talab iltimos qilaman. İltimos qilaman. Bunu 20 yıl oldu aytganman. 20 yıl. O'sha nima deyam bu. Kanada'da doklad qilganman. Aynan O'zbekistonlik uchun. Nahotki 20 yıldan keyin ham odamlar tushunmas. Tushunyapsizmi? Juda ham achinarlida bu. Vobshe-da intellektual naqaga digital platformaga hamma narsa o'tadi. Hatto prezidentlar ham hozirgi prezidentlar ham oxirgi pokoleniya prezidentlar. Bu siz живой prezidentlarda biz oxirgi pokoleniyani ko'rayotganlar. Mo'j 5 yil, mo'j 10 yil, 20 yilga bormaydi bu narsa. Men nima bo'yicha. Ya'ni raqamli platformaga almashtiriladi. Chunki inson o'ta nima desam bo'ladi? O'ta noqobil boshqaruvga, tushunarlimi? A shunday. Endi yozuq haqligi, doir rus tiliga kelaylik. Men nima uchun yozuq haqida o'ylan, rus tili haqida bir aligi Zahara, Mariya Zaharovani gapidan keyin masalan o'zbek tili haqida o'shandagi detallar hamma eshitgan bo'lsa kerak. Odamlar juda ham negativ reaksiya bo'ldi. Lekin bunaqa reaksiyani men qo'llab-quvvatlamayman. Yoki undan oldin Toshkent shahar hokimini qanaqadir gaplarini juda ham katta reaksiya bo'ldi. Bunga ham men qo'shilmayman. Hammasi noto'g'ri narsa, noto'g'ri podxod, noto'g'ri tushunish, mantiqan noto'g'ri. Masalan, o'sha shahar hokimi agar o'sha narsani aytgan bo'lsa, o'sha yuzi ko'zidan ma'lum, birinchidan u yomon odam emas. U birovga yomonlik qiladigan odam emas. Faqat u narsani aytishga majbur qilgan narsa bor, motivatsiyani bilish kerak. U uning ustiga u biznesmen. U hech qachon biznesmen olib eng pragmatik odamlar biznesmenlar. Bu bular birovga azor berib, vaqtini sarflab yoki xayolini sarflaydigan odamlar, 1 so'mni 2 so'm qiladigan odamlar. Lekin o'sha paytda menimcha u juda ham tez o'syapti ham davlat hokimiyatida, shahar hokimi juda ham katta bo'ldiz. I uni avtoriteti ham kuchayapti, qilayotgan ishlari ko'zga ko'rinyapti. I haligi nima deydi, rahbarda atrofida har xil odamlar bo'ladi, bir-biriga qayraydigan odamlar. Mana seni o'rningga bo'lyapti, boshqa deyish mumkin. Shu narsani yo'qotish uchun qildi u. Mana men xalqni nafratiga uchradim, men shu gapni gapirdim. Xavotirlanmasang bo'laveradi, men spokoyno ishimni qilaydigan. Hokazo. Bunaqa narsalar ko'p. Endi Mariya Zaharovani gapiga keladigan bo'lsak, umuman oxirgi paytlarda ayol kishi press sekretar bo'lishi juda ham modaga kirgan. Nima deyam, Amerikada ham, boshqa davlatlarda ham kuchli davlatlar o'zlari baribir kuch bilan qanaqadir bir boshqa davlatlarga nisbatan najm orqali, pressure orqali, daj ba'zi paytlarda upushlar orqali maqsadga erishadi. Haligi men aytganda manipulyatsiya orqali erisha olmasa ham. Endi bu o'sha narsani ayol kishi chiqib eshitsa, reaksiya bu psixologik uravinda reaksiya qanaqadir bir yumshoq ko'rinadi. Masalan, erkak kishini ayol kishiga nisbatan agar ayol kishi juda ham nima bo'lsa, ham balki undan qandaydir bir podsознательный hayend bo'pti-da shunaqa qanaqadir. Buni men chuqurroq men psixoanalitik ishlarimda men ko'rsataman, juda ham chuqur bu narsani nima qilish kerak. Ba'zi odamlarda mazaxayistik, hatto o'shandan mayli masalan aytaylik o'sha Falastinda bo'lgan narsani ham ayol kishi chiqdi masalan. Shunaqa nima qilinadi? Bu narsa spetsialni qilinadigan narsalar. Qarochi Mariya Zaharovani gapga unaqa reaksiya qilish kerak emas. Umuman biz birga yashaganmiz ruslar bilan. Biz tariximiz bir. Lekin afsuski keyingi bir necha yuz yilgi ichida Rossiya va Yevropa birgalikda turkiylar tarixini yo'qotish ildizini quritish bilan ovora bo'ldi. Shu jarayonda ruslar ham o'zinikini ham yo'qotdi. Sababi ruslarning tarixi turklar bilan chambarchas bog'langan, chunki birga yashagan. Sibir bu sivilizatsiyani markazi men aytganman.
Şu yerde hemen arsa tarqalgan. Demek sivilizasyonun merkezi bo'lsa Ruslar, nimalar, turklar bir de yaşayan. Daha 19. asırda başları geçeyen Ruslar Türkiyelerini himoyasi da bo'lgan. Her doim. Sar nima degani? Sar degani fors tilida sar degani bo'ladi. Sa, ts, yo'l, inon yo'li, a harakat. Demak, boshlovchi degani, xuddi boshliq. Boshliq nima uchun boshliq? Bosh degani hayvonlarning boshi ham birinchi ketadi. Odam ham uyga kirsangiz ham boshingiz birinchi kiradi. Ya'ni boshlovchi degani va hokazo. Sar demak bosh. Boshlovchi. Sar T bilan yozadi sar. Ya'ni kattaroq boshliq degani. Masalan, korxonalarda ham boshliq bo'ladi va generalni direktor kattaroq boshliq, yana ham kattaroq boshliq. Ya'ni menejerga o'xshagan должность. Ular aytaylik imperator emas, yoki bo'lsa keyingi imperatorlar keyingidir, juda ham kechki davrlarda paydo bo'lgan imperator. Tushunyapsizlarmi? 19-asr, 20-asr bilasizlar nima bo'lganligini. Men aytdim, O'rta Osiyo bilan Alyaska almashgan oxirgi nima bo'lgan. Chunki o'sha 19-asrdan oxirgacha ham o'sha Bering bo'g'ozidan beskontrolni o'tilavergan. O'shangacha ham to'xtamagan demoqchiman. O'shanda chegara qo'yilgan. Tushunarlimi? Demak, tsar tushunarli. Yozuq nima degani? Yozuq nima? Yozuq demak, yer suvdi shakli, suvdi shakli. Demak O. Yerdagi suv tufayli suv daryoning shakli Y, O. Choy deb choy. On ayam deyish mumkin, o'shaning uchun chayam deyishadi rus tilida. Nima uchun chay mayda narsa hashagi bor ichida. Bo'lmasam oy. Tepadagi oyam bir, piyoladagi oyam bir, soyam bir. Endi daryo bilan ariq farqi ar, aram, ar bo'ladi, ya'ni a harakat r o'shani amalga oshi, iq uzun bo'lsa i bo'ladi. Daryo ham shunday, faqat dar dar yo bo'lsa y o o kattaroq yoyilgan, yoyilganroq degani, kengroq degani. Demak, yozuq degani, masalan, yoyilgan narsaga, ya'ni qog'ozmi, terimi, daraxt nimasimi, o'shanga nima qilinadi? Is qilinadi yo z iq. Iq degani ketib qolmaysiz-da, yana qaytib kelaverasiz. I bo'lsa agar to jest i bo'lsa yozishni davom etaverasiz. Q doimiy-ku qotib qolgan. Buttaligi oq, osmondagi oq, o baland q qotib qolgan oq. Qog'ozdagi demak oq, chunki yozganingiz, gapirganingiz o deganingiz yozganingiz q bo'lib qotib qolgan. A oppoq o baland bo'lsa p teskarisini beradigan bo'lsa yerdagi op. Yana oq doimiy, moq doimiy bo'lsa poq doimiy emas, erib ketadi vaqtincha bu qor. Tushunarli. Demak, yozuq tushunarli. Is qilish, yoyilgan narsaga is qilish. Unda yozuq nima? Yozuq bu ayni teskarisi. Ayni teskarisi. Ya'ni odam men tajriba qilganimda bir narsani sanchsam, og'ritsam yoki tikon sanchsam yoki qilsam, ay deydi. Ay ko'zingizga bilasiz, ay deysiz. Bu beixtiyor chiqadigan tovush. Demak, ay mendan chiqadi faqat. Kimda o'sha narsa hosil bo'lsa, o'sha hodisa jarayonida, o'sha momentda o'sha hodisa yuz beradi. Men aytdim-ku, o'sha narsani kodlashtirish uchun o'sha hodisa yuz berish kerak, ma'no chiqish kerak, ovoz chiqish kerak va shakl chiqish kerak. Demak, ay odam bu. Odamdan chiqadi ay degan so'z, moldan yonmas. O'shuncha ay bitta to'g'ri chiziq. Odam tikka turgan. Lekin ay ay deyishining sababi o'sha sizni reaksiyangiz, biror narsa kutmaganingizda bir qanaqa sanchilsa, tikon kirsa, ko'z kirsa, badaningizdan farqi yo'q, ay deysiz. Endi uning keyingi formasi aus deyishadi. Uchli narsa, uch bo'lgan. Ya'ni u yaqinlashish sh tani. Tushunarli. Demak, ayni teskari, masalan men aytdimki, tillar bo'linganda xalqlar o'ziniki qilib, meros qilib, intellektual merosdan otasi, bobosi o'layotganda yoki o'tib ketganda vasiyat qiladi. Senga shimim, senga ko'ylagim, senga kostyum yoki yerim, molim, mashinam degandek. Bu eng qimmat resurs har doim bu intellektual resurs, ya'ni til. Til bitta bo'lgan oldi. Lekin har xil formada bo'lgan. Shuni bo'lganda o'zlarinikini ajratish kerak bo'lgan. Masalan, nomer bo'lsa ham, hammada nomer bor. Bittasi viloyatlar boshqacha nima bilan yoki davlatlar boshqacha marker bilan nima qilgandek, ruschaniki ya bo'lgan.
Ya bo'lganligi uchun ya, ya'ni z, ik. Ik degani ikki rivojlanish dedim. Ini bo'lishi ik, ik, masalan musiqadagi muz m ega u z suni iz u suku z z ik u protsess jarayon. Rivojlanish degani yoki masalan Afrika, Amerika ik ik o'zi ko'payish, chunki i bitta bo'lsa uni k qilsangiz bo'linadi-ku. Men aytdim-ku nimada hattoki nimada etimologik lug'atda ham to'ppa to'g'ri chiqdi birinchi marta dedim-ku. Demak, yozuk degani yani izi. Demak, yaga e'tibor deyapti. Endi ya ya juda ham qiziqda a bilan teskari y. Y deb o pasi o'zi y bunday bo'ladi. Bunday qilingda, pastga qilingda arqasiga a'ni kichkina a'ni tepasiga qilsang ya bo'ladi. Ya'ni teskari degan. Nima uchun teskari? O'zi aslida ay bo'ladigan bo'lsa nima uchun ya? Bizda o'zbekchada ham ay bor dedim-ku, boray, kelay, o'tiray, chunki borishdan oldin qaraysiz-ku. O'shaning uchun ay deydi. Ay bu ko'z. Rayhon boshqa narsalar misol keltirdim. O'zak so'zlardan ham keltirdim, qo'shimcha bo'ladigan bo'lsa deb turib, qulay degan so'zni misol keltirdim vaqqaza. Demak, ay bizda ham bor ekan, hammada bor ekan. Nima uchun uni teskari qilishga majbur bo'lgan? Chunki o'zlarini ajratishgan. Xuddi masalan, xitoyliklar ma'madagi faqat ma'ni tonini o'zgartirgan. Yoki yaponlar men o'rniga ha qo'ysa ham bo'laveradi dedim-ku. Ma ma'ni o'rnida unda ha-ha paydo bo'lgan. Men yapon tilida ha-ha bo'lishini bilmasdim. Men oddiy so'z konnichiwa, namaste bir narsalar bilardim, oddiy so'zlar, lekin ona so'ziga hech e'tibor bermagan ekanman. Men o'shanda bu nazariyam bo'yicha agar ma'ma bo'ladigan bo'lsa, buni o'rniga x ni almashtirsa ha-ha bo'ladi. Bironta tilda bo'lish kerak. Mo'sh bu qanaqadir kichkina xalqlar tilida deb izlasam, yaponlarda chiqib turibdi. Ko'rdingizmi? Nazariya agar to'g'ri bo'lsa, siz o'sha narsani, chunki induktiv deduktiv metod bor. Nazariya orqali siz konkret elementlarni siz paydo qilishingiz mumkin, elementlar ta'sirida teoriyangizga aniq qilishingiz, baho berishingiz mumkin. Va hokazo. Qisqasi hamma o'zini usulini qo'llagan. Boshqadan marker ajratish uchun. Tushunarlimi? Demak, ruslardagi imini yozuv, yozuvga e'tibor ber. Nima uchun men nimada suyer W S E W E R S E W E R ingliz tilida suyer ya'ni kanalizatsiya. Qayerdan kelgan hech qachon tushunmaydi inglizlar, uni etimologiyasini qildir qila olmaydi ham. Ruslarga bunday berib qo'ysangiz, o'qisangiz, latin tilidagi qanday bo'lsa shunday o'qiydi, sever deydi. Tushunarlimi? A turk eshitib turgan bo'lsa, ha, demak suv ketayotgan yer ekan, demak daryo ekan, Sibir daryolari deydi. Sever deya, o'sha sever, sever. A ingliz tilida n ort, u ham turkiy tilda tushuna etimologiyasi chiqarish mumkin. Ortga qaytmaydi suv. Tushunarlimi? A u qaysidan sever bo'lgan, ya'ni suv suyer bo'lgan yoki sever ruschaga aytganda n ort ortga qaytmaydi bo'lgan. Sibir daryolari. O'sha Sibir daryolari o'sha severga ketadigan joyda, demak tilda sivilizatsiya, o'sha tilda form parmirovkasiga juda ham to'g'ri misol bu. Tushunarlimi? Ya'ni tushuntirish uchun men aytdimki, tugma, maqsad, bottom, process, bütün natija dedim. Yozuqda ham asoslash uchun 3 ta so'z bilan asoslangan. Yozuq, ya'ni yozilgan narsa. Yozuq, ya'ni z, ayni z teskari z deganda endi u qayerdan kelganini tushuntirish uchun pismo degan narsa bor. Pismo degani men aytdimki, agar ush bo'ladigan bo'lsa, u yaqinlashadigan tomon bo'lsa, pi qo'ysa push bo'ladi. Esh arqa bo'ladigan bo'lsa, pesh oldi bo'ladi. Ruschada ham bor, peshkom deydi. Ya'ni oldinga qarab yurish. Demak, pi teskarisining ma'nosini bildiradigan bo'lsa, haliki oppoqda, o tepada bo'lsa, o opp pastdagi, o'shaning pastdagisi. Xuddi o'sha narsani past tarafiga deganda, lekin doimiy emas. Chunki oq emas, u poq. Opdan keyin poq deysin, ya'ni временный degani. Agar oq bo'lsa doim bo'lar, poq undan eskarsiz. Ya'ni erib ketadigan. Xuddi shunday
pis modu yani. Eğer is bolsa, ben dedim ki, lügoy nersen ki, onu tavuşlar manası var, i içiden dedim. Şimdi arkası bolsa, içiden bolar, i iç. Yok, in iç. Is bolsa içiden, istek. İsledi niye, bura narsan mahiyatını teşirasın. Taş kalsın olmaz. İsledi mi tıklar, içiden ne var yani. İsledi niye, ziyo içiden lekin. Demek is içiden bolsa, pis. İçidenmez. M o m ega o gap t gap gap çıkan gapdan yani yozilgan gapdan odamın aytgan narsa emas u ya degan narsa yani pismodan chiqayotgan narsa bu degani tushunarlimi ismo bo'lganda agar ichkaridan chiqqanlar pismo bo'lsa demak yozuvdan chiqayotgan so'z nima uchun yozuvdan chiqqan so'z juda ham qiziqda siz picha tursangiz pichasi teskari yozilgan bo'ladi masalan xoliq qilsangiz o'sha teskarisi bo'ladi yani men qo'limda izini qilib turib, o'sha izni mana qo'limga olib kelsam, qarama-qarshi simmetrik bo'ladi. Ya'ni yozuvni nomidan gapirilayotgan bo'lsa, u ayyaga aylanadi. Tushunarlimi qayerdan kelib chiqqan? Demak, o'sha rus tilini o'ziga xosligini asoslash uchun ya degan so'zni boshqacha biz ay demaymiz, ya deymiz degan. Ya o'zi tushunarli. Ha ham ya nimada nemis tilida. Yoki yo nafatlarda iyiydi işte çünkü abla onun farkı yok dedim. Kısacası bu çünkü endi dengi. Cüdeyim kızık numara gibi yapmış. Tenge, tene hayvanlarda almıştılgen tenege tene. Hazram tene ne bir ses buldu dedim. Ben üstüne koyayım ben dedim. Kaç çabası aslında şunu çeke benim kayardan da op geldi başka bir tene. Tenge ten bir acıtılgen mesela üstüne koyduğum bir tamam olur. Tenge ten gelmez. Lakin o cüdeyim nakli bu galiba için tenege numara dediğin belgilaydigan tang nima bo'lgan? O'shani tanga degan. Har bitta tanga bitta tandi misol uchun yoki ikkitasi bittani shunaqa ekvivalent bo'lgan. O'shani tanga deydi. Endi dengi ham shunaqa de tana dedim-ku. Eni ketmaydi. Ya'ni o'shanga moslagan sementdagi eni, inglizchadagi eni. G mush bu. Kalla ham mush, dumaloq qilgan narsa g. Tushunarmi? Ger deyma degan o'sha g qilas. Jera degani vuruş degani. Demek GA kolda yürüyedigen nasıl eken? İyi bunlar. Dengi. De tane. Tane'nin kolu abi yürümeyiz. Lekin o şahane ekvalentini abi biraz. Akşayam şuna kap. Akı, şı, a. Şı tane ku, deyem tane, şeyem tane. O şahane a buluşun. Demek o şahane oranına kılınken nasıl eken hamması. Yok ki akşon. Bu düşünersin. Yana nima qolib ketdi u yerda? Dollar. Doldim yo'q o'tgan safar tushundim. Ditana. O'lik. O'lgan tana. Ya'ni qo'g'irchoq. Ingliz tilida hozir ham doll desangiz qo'g'irchoq deydi. O'l qayerdan kelib chiqqanini men tushuntiraman. Ya'ni pasaygan, pastda joylashgan, o'lgan ya'ni. O'lsa unda ruhi yo'q narsada qo'g'irchoq. Qo'g'irchoqlar alashgan bu katta Hindiston. Amerikani turkiylar Balshaya India degan ruslar yoki turkiylar katta Hindiston, Hindiston degan, ya'ni u eskidan nomi ham aniq, dollar ham aniq, hatto uni simvoli burgut, turkiylarning simvoli burgutdan bo'ri bo'lgan. Nima uchunligini bir nimamda aytgandim, eng yuqorida uchadi, hammani ustuvor. Bo'ri kichkinga bo'ysinmaydi, masalan, sirklarda bo'rini ko'rmaymiz. Sher, ayiq hamma narsani ko'radi. Ya'ni erkinlik sevar, hech kimga bo'ysunmaydi. Shuning uchun ham juda ham qattiq tarixni o'zgartirishga harakat qilgan, bular yana ko'tarilmasin. Bizlar hali ham qo'rqadi tarixchilarimiz mana nimada o'sha Ma'mun akademiyasini pistavitlar aytibdi, bizniki sal yaqin kelgan. Bizni olimlarimiz o'sha Beruniy haqida gapiryapti, Ulug'bek haqida gapiryapti, nimaga heliocentrik teoriyani ya'ni quyosh atrofida yer aylanishini aytishga yaqin kelmagan aytgan, prosta uni aytishga ruxsat ilgari bo'lmaganda hali ham qo'rqishyapti. Lekin uni ishlarini o'rgansangiz, o'sha Ulug'bek sinusni qiymatini 0 bitindan keyin 18 ta 0 gacha aniqlikda aniqlar ekan. 1018 ta yulduzlarni harakat koordinatsiya sferik geometriyani asoschisi Beruniy ham yo'q. Qanday qilib bu buni bilmasligi kak budda o vishi matematikadan dars berayotgan o'qituvchi 3-sinfda arifmetikasini yechalmagan deb gapda, tushundingizmi?
Odamlar bunaqa nimalarga ertaklarga ishonaveradi. Çünkü biz aytyapmiz-ku, mesela o'sha tarix misolida ham shuncha odamlar o'lgani yashirilgan, lekin qaysidir xalqlar ko'paytirgan. Çünkü nemislar komissiya tuzgan, xalqaro komissiya tuzgan 1973-yilda va 71-yilda. İki marta komissiya tuzgan, hamma o'lganlar soni, lagerdagi o'lganlar soni 170 necha ming. Kasallikdan o'lganlar ham hammasi. Bazı xalqlar bunu million-millionga chiqarib olgan va bunda hali ham kompensatsiya boshlandi. Biz xalqimiz hamma oila yo'qotgan, hiç kim bu haqda gapirmaydi. Ko'rdingizmi, tarix faqat yolg'ondan iborat. Shuning uchun fikrlaylik, analiz qilaylik, o'zimizning fikrimizni bilaylik. Mengacha nima bu degan va men nima dedim degan nimani qo'yish kerak. Buguncha menimcha xayrlasak bo'ladi, biror narsa qolib ketdimi? Men juda ham iltimos qilaman sizlarni qo'llab-quvvatlashlaringni. Masofaviy ta'lim real. Men hech kimdan bir tiyin mablag' so'ramayman. Hiç narsa kerak emas. Menga shu narsaga garantiya bo'lsa, çünkü men biznes qilganman ta'lim bo'yicha, o'sha kafedra mudir bo'lib ishlaganimda ham men xorij tillari va texnologiyalar degan sentr ochganman Farg'onada. Vaholanki bir yil bo'lmasdi, bir yildan kam muddatda 5 marta joyimda hokimiyat qaror chiqarib, hokimiyat tomonidan qaror chiqarib, shu joy kerak, shu joy kerak. Hech qanaqa birov menga rasmiy pretenziya bildirmagan. Shubhalangan, chunki men chet elliklarni, volontyorlarni bepul ushki kelganlar, shu biz territoriyaga kelib qolganlarni suhbat qildirardi, material real ingliz tili bo'lishi uchun. Uni yetti aspirantlar ham bordi, ishlayotganlar ham bordi, o'quvchilar ham bordi, studentlar ham bordi. U faqat bilimi bo'yicha men qo'yganman, sariq, oq, ko'k belgilar qo'yganman, faqat bilimi bo'yicha. Men Amerikaga kelib ko'rdim, xuddi men qilgan nima shu yerda ham shunaqa ekan. Ko'rdingizmi? Hamma rasional o'ylaydiganlarda fikri baribir bir xil bo'lar, har qanaqa sharoitda. Chunki xato yo'llar mingta, to'g'ri yo'l faqat bitta. Hozir bizda to'g'ri yo'l faqat bitta. Makro iqtisodiyotni yaxshilash tez, xarajatsiz bitta. Ya'ni hammaga, istagan odamga bepul har qanaqa darajadagi diplom olishga ruxsat berish. U agar bilim yetsa, doktor bo'lsin, PhD bo'lsin. Faras qilaylik, institutda ishlayotgan, zashta qila olmayotgan bobosidan oldin qandaydagi maktabda endi bitirgan yoki bitirayotgan bola PhD olishi mumkin. Bu realni narsa bo'lib qoladi. Chunki iskustveni intellektuni yoshiga ham qaramaydi, uni tanishiga ham qaramaydi, vazirlikda akasi borligiga ham qaramaydi. Uni boshqa hech narsasiga qaramaydi, faqat bilimiga qaraydi. Bilim asosiy nima bo'ladi? O'lchov bo'ladi. Biz shunaqa standartga o'tmaganimizgacha biz rivojlanmaymiz, joyimizda to'xtamaymiz, joyimizda yana chuqurib ketaveramiz. Iltimos sizlardan shu meni nimamni, g'oyamni qo'llab-quvvatlanglar. Men bu narsa haqida men chuqur o'ylaganman. Men shunchaki nima emas bu. Men juda ham ko'p tanishlarim bor IT bo'yicha ishlaydigan. O'sha masalan Jon Tashmatov haqida ham gapirishimiz mumkin. U juda ham yaxshi ishlab qilyapti. Men qo'llab-quvvatlayman. Bunaqalardan juda ko'p O'zbekistonda ham ko'p. Men bilaman Farg'onadagi filialda ham mana Durbek Aminov degan, Halil degan o'qituvchi bor, juda ham kuchli. Tatuni Toshkentda ham juda ham ko'p. Nimada ham texnik universitetlarda ham ko'p. Chet elda ham ko'p. Hamma birdaniga yopishadi. Buni qarab turibdi, bu nima bo'lishiga. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Sizlardan faqat shu yaxshilik qilishga bitta nima qilinglar. Bu должностьlar ham vaqtincha aytyapman-ku, prezidentlar ham hademay digitalga o'tadi, platformalar. Bu jivoy prezidentlar qolmaydi. Hozir imkoniyatlaring borligida ham savob qilinglar, ham foydali ish qilinglar, ham odamlar baxtli qilinglar. Rahmat hammaga.